voy. Ana tortyapti. Oh. Akangman, akang. Ana bir marza qilinglar. Ana. Akangman, akang. Canlar. Mana. Ko'pchilik katta baliqqa qiziqadi. Hozir mana shu mayda o'ta shirin. Vobla, karas. Juda ham shirin baliq. Ana tushmasdan tortyapti jonivar. Ana. Voy. Ana ko'rinyaptimi? Ana. Tortib ham ketadi agar. 2-3 ta kattaroq ilinib qolsa, bu bilan o'ta kuchlik. Ana. Jonivar. Akangman, akang. Qochib qoldi. Jonivar tushmasdan tortadi. Tort jonivar, tort. Akangman, akang. Kimdir karmon qilib ketibdi. Ilib chiqdi. Pilitonka mi deyman. Bugun havo juda ham issiq. Yoz bo'lib ketdi, yoz. 3-4 kun ichida baliqqa chiqib olish kerak. Ana. Voy joningni. Men rasa qichig'ini bosdik bugun. Maza qildik. Kelyapti. Mana sal maydaroq chiqdi. Ikkita chiqdi mana, dubulet. Jonivar, mana tashashing bo'lyapti. Ana. Jing'ira bo'lsa ham vab shildirib boradi aka. Ana. Jonivar. Ana. Mana. Katta qo'y. Kattaligini qarang, jonivar. Sazan deydi ko'rgan. Juda katta bo'lib ketdi vobla. Mana. Qo'y. Qara top. Iyisi şu. Dublet. Canavar. Maydachasi chiqdi. Canavar. Bunaqalar ham chiqib qolyapti, maydalar ham. Ota bobangda aytibki. Dikkat bo'lsa juda ham katta tozalov ishlari ketyapti. Mana robotchilar mana osh qilib yeyishyapti. Bizdan boshqa hech kim yo'q. Mana baliq ushlab pishirishdi. Mana baliq. Gap yo'q. Barakasini bersin.
Bu aka meni tanib qoldi. Asli qayerlik mana. Qo'yibdi. Sheriklarimiz esa qiziqib qoldi baliqqa. Ketdik desam hali oho mana. Mana 1-2 soat o'qilik deyapti. Men bu baliqni o'zim ko'tarib chiqib keta olmayman, mana gapirib bermasa. Voy o. Mana bak. Voh. Kattalar ham bor mana. Voy. Mana chelak to'ldirib og'amga berib ketaman yo'lda. Xudo xolasa. Xeydi bopletdi. Ovdagilarga omad. Maza qildik mana. Xudo xolasa yoz bo'lib ketdi.